Assalomu alaykum. Excel'dan foydalanayotganimizda kerakli bo'lgan 5 ta eng kerakli bo'lgan funksiyani hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Ulardan birinchisi Excel'da har doim tartib bilan ketganda 1 2 deb oladigan bo'lsak, shu ikkalasini belgilab olib, burchakka pastki qismi burchakka keladigan bo'lsak, mana buni plus belgisi chiqadi. Demek plus belgisini tortib yuboradigan bo'lsak, bizga o'sha ketma-ketlikda raqam yozib beradi. Agar matn kiritadigan bo'lsak, matnni ham o'sha belgilangan holatda burchakka kelib tortadigan bo'lsak, o'sha matnni ko'paytirib beradi bizga. Agar orada bitta son tashlab yozadigan bo'lsak ham, o'sha bittadan sonni tashlab ketaveradi keyin. Mana shu plus belgisi. Mana ko'rdik. Xo'p, agar o'sha har qanday nechta son tashlaydigan bo'lsak, o'shancha sonni oraliqdan tashlab ketaveradi. Ya'ni mana bu ko'ryapmiz 1 5 9 ya'ni 2 3 4 tashlab ketyapti, 6 7 8 ni tashlab ketyapti. Keyingi funksiyamiz ya'ni mana bu joydan kelib bitta qator qo'shmoqchi bo'lsak yoki bo'lmasa ustun qo'shmoqchi bo'lsak, Ctrl plus tugmasini bosadigan bo'lsak qo'shib beradi. Yoki bo'lmasa mana shu ustunni olib tashlamoqchi bo'lsak Ctrl minus tugmasini bosamiz. Buni qatorga ham qo'llasak Ctrl plus birgalikda va mana shuni shu 3-chi qatorni olib tashlamoqchi bo'lsak Ctrl tugmasini olib minus bosadigan bo'lsak olib tashlaydi. Keyingisi xo'p, yozgan yozuvimiz katakdan chiqib qoldi. Nima qilamiz endi? Ikkalasini belgilab, o'ng tugmani bosib, ustida turgan holatda format yacheykni bosadigan bo'lsak, mana bu viravnivani bo'limda turish kerak. Ya'ni mana buni post center qilamiz va ikkinchisini ham post center qilib, mana bu yerga tutishga qo'yib, o'q tugmasini bosadigan bo'lsak, mana buni bitta katakka sig'dirib beradi. Ana endi undan keyingi kerak bo'ladigan funksiyamiz Excel bilan infotexnologiya yozuvini ustun shakliga o'tkazishimiz kerak. Ya'ni ikkalasini belgilab olib, ustida holatda bosib, format yacheykni bosadigan bo'lsak, mana bu yerdan viravnivaniyni tanlashimiz kerak va mana buni tepaga qaratib qo'yamiz. OK tugmasini bosamiz, mana ustun shakliga o'tdi mana yozuvlarimiz. Keyingi belgimiz har doim Excel'dan hisob kitob ishlarini natija chiqarmoqchi bo'lsak teng belgisi qo'yiladi. Birinchi ustun A ustun, C ustun, D ustunni yig'indisini chiqarish uchun plus belgilaymiz va enter tugmasini bosamiz. Ya'ni 2 ga 3 ni qo'ysak 5, 5 ga 5 ni qo'ysak 10 bo'ladi. Va mana shu joydan yana xuddi boyagidek plus belgisini tortib yuborsak, bizga mana shu 3 ta ustunni javobini chiqarib beryapti. Mana shu 5 ta funksiya Excel'da eng ko'p qo'llaniladigan funksiyalardan biri hisoblanadi. Agar mana shu videoning foydasi tekkan bo'lsa, izoh yozing, like ni bosib qo'ying.